Uchrashuvda hisob ochildi. Gol muallifi Buxoro jamoasining 94-raqamdagi a'zosi Frane Ikic. Uchrashuvda hisob tenglashdi. Gol muallifi Shurtan jamoasining 9-raqamdagi a'zosi Po'latxo'ja Xolmurxonov. Uzatib beriladi va bu yerda Akinade jamoa joniga oro kiryapti. Qochib ketadimi? Qochib ketadi. Mana andijonliklarning hujumi. Hoppala, pas, ofsayd yo'qmi, bormi? Hop, aldaydi. Gol uradimi? Gol! Ofsayd bor yoki yo'q, buni VAR ko'rib chiqadi. Bir narsa deya olmaymiz. Hozircha gol inobatga olinmoqda. 23-raqamdagi Doniyor Abdumannopov hozir raqib darvozasini juda chiroyli tarzda ishg'ol etdi. Sardor Qobiljonovga ish qolmadi. Ofsayd yo'qqa o'xshaydi. Endi haligi stop kadrda har narsa bo'lishi mumkin. Shuning uchun jim turdim. Endi suxandonki e'lon qilib yuborgan bo'lsa bo'ldi. Menimcha VAR ko'rib chiqdi-yu. Lekin VAR ko'ryapti. Endi VARchilik 32 ochko. Xorazm 15-o'rinda. Bilasiz 14-hamda 15-o'rin egalari play-offda qatnashadi. Usmonali. Akinade! Wow! Akinade gol bo'ldi, o'zi ham bor-u. Top havoda birpas o'ylanib turib, chaplashib, keyin darvozaga kirib ketdi. Qanday gol uryapti? Mana shu joyda menimcha Usmonali eng to'g'ri qarorni qabul qildi. Xato. Mana Usmonaliyev kurash olib bordi, tepmoqchi bo'ldi. Keyin Akinade to'p bilan ta'minladi. Hop. To'pning yo'nalishi o'zgarib ketdi. Orqa kadrdan ko'rib olmasak, bizni vaziyat aldayapti. Hop. Akinade to'pni aylanishidan kelib chiqsak, rikoshetcha bo'ldi men. Endi mana bu kadr oydinlik kiritadi. Bu ham oydinlik kiritmaydi. O'zi nima farqi bor? Qaziyotgan klubga ikkinchi bo'limi bor to'liq. Lekin hisobni qisqartirib chiqib ketadigan bo'lsa, butunlay boshqacharoq kayfiyatda tushadi. Shuning uchun ham o'ynayapti. Xo'sh. Mana bu qarshi hujumni ko'ramizmi? Bu tomonlarda kim bor? Darvozabon chiqmadi. Xatoga yo'l qo'ydi menimcha chiqmasdan. Va Andijonning xavfli hujumi Bektemir ajoyib va gol! Mana bu aqlli harakatlar bo'ldi va qolib ketdi. Ko'raylikchi, mana bu joyda, shu joyda pas juda to'g'ri qaror bo'ldi. Abduvaqt qani? Hop. Ana Abduvaqt ko'rdingiz? Shuni payqadim o'zim. Stadionda tomosha qilayotganligim uchun kadrdan tashqaridagi narsalar ham ko'rinib turibdi-da. Va ko'z ilg'aydi, bu ideal pas bo'ldi. Doniyor juda to'g'ri qaror qabul qildi va Bektemir Abdumannonov hamma Usmonaliga to'pni uzatib beradi, tepishga hozirlik ko'rayotgan Abduvohid G'ulomovni tanladi va bu tanlov juda to'g'ri qaror bo'lib chiqdi. Qarshi hujumda bugun Andijon Monster. Suxandonda g'alaba qozonayotganda hamma narsa yarashaveradi. Ketdi va darvozabon o'z joyini tark etmadi. Diyorbek uzatmami? Va gol! Hisob qisqaryapti.
bo'sh qo'yishdi Diyorbek Ortiqboyevni va bundan u unumli foydalandi, ichkariga to'g'ri to'pni yetkazib berdi. Asadbek Saidxonov esa hech 3-0 yiriklashib ketgan edi. Takror lavhada ko'rib olishimiz mumkin agar ulgursak. Mana shu joyda ofsayd bormi yoki yo'qmi degan masala bor. Ofsayd yo'q ekan, to'g'ri. Mana shu joyda pas hammadan o'tdi. Bu yerda darvozabonni umuman ayblab bo'lmaydi. Chunki talo to'p ichida himoyachilarga yopishlari kerak bo'lgan futbolchi. Unda boshda o'sha Diyorbekni o'tkazib yuborish. Hazratjon Tursunqulov bu tomonga to'pni uzatdi. Mana nuqta. Zarbaga imkon berishyapti va gol! Shedevr gol ko'ryapmiz. Imkon berishyapti dedik va juda oson gol amalga oshirildi. Ragimov adashmasam hozir mana bu hududda bemalol qana shuncha futbolchi qurshovida chapiga to'g'rilayapti, zarba yo'llayapti. Komilov ojiz. Yo'q, bu Hazratjon Tursunqulov kiritdi shekilli gol. Rosa ruxsat berishdi. Ya'ni xohlagancha o'girilib olishga yaqinlashyapti Alisher Odilov. To'pni o'zi saqlab turibdi, ichkariga cross, xavfli vaziyat, zarbaga yetib bormadi. Qizilqum vakillari to'pni qaytarishdi, lekin to'laligicha emas. Bilolxon Toshmirzayev endi o'yin qanot orqali hujumni rivojlantirib boshladi Farg'ona, boshladi Neftchi. 77-raqamda o'ynayapti. Gol muallifi dastlab chap qanot orqali hujum tashkil etilganida aynan Alisher Odilov faolligi evaziga bu hujum rivojlandi. U to'pni saqlab qoldi. Ko'proq qanotda o'ynaydigan futbolchi golga aylantirishi bu Marcelo Bielsani ham ko'zini quvnatadigan holat. Mana bu uzatmaga qarang, o'lchab, chizib, nimadan sirkullari bilan to'g'rilab amalga oshirib berdi va eng yaxshi tomosha qilgan futbolchi bu yerda Ilhomjon Vahobov bo'ldi. 4-raqam. Uning oldidan to'p ko'z o'ngidan o'tib ketdi. Mana aylanib kelayotganini ham sezamiz. Bilinda Abdurashid mana oxirgi Qizilqum futbolchisidan o'tishi sezildimi? Uzatilma bo'layotgan paytda. Sezildi. Sal teparoq ketayotgan dedi. Ha, rostdan ham. Sapchitib urdi o'zi. Geometrik uzatmani amalga oshirdi Bilolxon Toshmirzayev. Qizilqum himoyasi biroz passiv o'ynadi o'sha epizodda, lekin bu variant izlayapti. Boyan Sigirni topdi. Pas beradi, birga bir, ketdi. Endi nima bo'lar? Maroshichdan aqlli uzatma, Alisher Odilovdan duba. Bittasi bilan Modric bo'layapti ish qilib. Benzemasi bor. Gol urayotgan jamoa. Bittasi qanday chiqaveradi? Sekin-sekin. Yoki o'sha mana hujumni shu yerda hal qilishda ofsayd yo'q, uzatma ideal, zarba ham mukammal. Darvozabon o'tirib tomosha qildi. Ha, Sanjar Quvvatov shunchaki ojiz qoldi bu zarba oldida. Mana rostdan ham har xil o'sha hisoblar yozilgan. Raqamlar yozilgan. Nargisini oldi. Hozir 3-0 ni tayyorlab qo'yishadi menimcha.
Marushishdan aqlli uzatma. Zarba ham zo'r chiqdi. Hisob 2-0. Yo'liga to'g'rilab berdi. Darvozabon ham yaqin burchakni yopib bo'lgan edi. Hammasi xuddi taqvimlar, o'yinlar Neftchiga qanday bo'lgan bo'lsa, Alisher Odilovning gol urishiga shunday imkoniyatlar berildi. Yana to'p olib. Shuning uchun bo'lsa kerak. Juda qiyin bo'ladi mana bu nuqta va uzr so'rayotgan bo'lsa ham, lekin gol uryapti. Ha, hisob o'yinga intriga beryapti. Hisob qisqaryapti do'stlar. Konsentratsiyasini mana shu o'yindagi har bir epizodga qaratib o'ynaydi va bu qo'shimcha bosim beradi. Boya o'sha choyni damlab ekran qarshisiga o'tirgan Paxtakor muxlislari hali ketib qolishmagan bo'lsa, ularga qo'ng'iroq qilib qo'yishingiz mumkin. Yoqishdi ular. Yoqishdi televizorlar. Sport TVni sozlashdi. Ha, endi to'pni to'xtatib berishdi va Yo'ldoshev ajoyib pas. Alisher uzatma pas yomon chiqmadi. To'p o'tdi va juda ham xotirjam. Teginmaydigan assist bo'ldi. Juda ham xotirjam. Bu top darajada bo'ldi. Mana bitta ko'rib qo'yamiz shu joydagi kurash, to'p chiqib ketmagan edi. Oxirgacha Ibrohim Halil Yo'ldoshevning o'ynashi bugun o'yin masalasini hal qilyapti deb bemalol ayta olamiz. Alisher Odilovdan pas. Offside yo'q ekan. Chunki bu Xayrullo aka menimcha boshqa masala qo'lga to'p tegdi degan ma'noda e'tiroz bildirdi Qizil futbolchilari. Iskandarov esa juda ham xotirjam tarzda to'pni to'xtatdi, menimcha tegmagan. Qo'liga tegmagan. Boyaga hali qizil yoki sariq bo'ldi-ku, tepa oyog'i tekkan. Shunga o'xshash ekan. Mana bu plan ko'proq oydinlik kiritadi. Hech qanaqa oydinlik kiritmadi. Baribir Iskandarovning tajribasi ham sezildi. Hakam VAR bilan suhbatlashyapti. Video asnet referi tizimidagilar qulay kadrni namoyish etishlari kerak. Hop. Bu baribir stop kadr kerak ekan. Kadrni to'xtatishlari kerak. Hozircha Temurbek To'xtasinov tegmagandek keyingi kadrlar tegmagandek tasavvur uyg'otdi. Lekin bu boshqalar uchun umuman har bir qadamlarning umumiy yig'indisi shunday turnirlarda. Sayfiyev maydonga tushgandan keyin o'yinni haligi cho'g'ini o'chirish bo'yicha Neftchi master klass o'tyapti va hozir hisob o'zgarishi mumkin va hammasi tugaydi. Alda gol ur va tugadi. Kim urish kerak edi golni? O'yindagi eng faol futbolchilardan biri Ibrohim Halil Yo'ldoshev gol kiritdi. To'g'ri bo'ldi. Va Neftchining hukmronligi, Paxtakor bilan kechayotgan kurashlari ostida futbolga shu sohaga kirib kelgan edim va yillar o'tdi, og'ir yillar bo'ldi, ligadan tushib ketishlar bo'ldi, Sarkisyanni sog'ingan damlari bo'ldi, lekin ashaddiy muxlislar uni tushmagan ekan. Haligi uzoq yillardan keyin pianist shunda qaytib kelib, pianinasida qanday chalib ketsa, muxlislikni ham shunday uddalab ketishdi va mana bu fenomenal gol uchrashuvga mantiqiy yakun yasayapti. Ibrohim Halil Yo'ldoshev menimcha uchrashuvning man of the eng zo'r o'yinchisi, iloji yo'q. Va Xayrullo aka Alisher Odilov ham 2001-yilda tavallud topgan. O'zi o'sha avlod vakillari Levchikani nutqini boya aytdi. Kim 2001-yil degan? Men degan. 2001-yillarni sindirish degan. Farg'ona viloyat hokimi ham stadiondan o'yinni kuzatib boryapti, bayram qilayotgan